Maqsudbek birbirlari ozoda xonlar birbirlariga mos ekan qo'sha qari baxtli bo'lib kelajakda shirin shakar farzandlarini ota-onasi bo'lsin degan insonlar davramizda topilib qolsa bitta chiroyli va davomli guldiros olqishlarini kelinglarimiz uchun chalib qo'yinglar. Odatda qarsoqlar salmog'i bundan balandroq, bundan jonliroq bo'lish kerak. Onajonlar qarsoqlarni qarsiga emas, qalblar yuraklarni guldiros qilib chalib qo'yamiz endi. Rahmat, tashakkur, salomat bo'linglar, o'xshaydi qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Mana bugun yozning behibonligi qalblarga joylangan kuni 2023 yil avgust oyining 12 sanasida mahabbat va tarovatdan o'lkamiz davlat qozongani barcha shart sharoitlarga ega bo'lgan Shirin bobo tantanalari majmuasida barchangizni xush ko'rdik qadamingizga hasanot. Inson hayoti umr yo'lining bosh mezoni taqdiri. Davramizga kela barkamol vakilni yoqimli tuhfatlarni siyladi. To'g'ri aytganda yurakdan nish urgan sevgi vaqt o'tib yuzaga chiqdi va keng quloch yozdi. Bugun 2 yosh 2 qalb 2 kabutar. Kiyo bola Maqsudbek inimiz ozoda xonlarini baxt va sog'li oqshomlarini chiroyli qilib ochib berish uchun mamnuniyat edi bu oqshomni e'tiborli mehmonlaridan. Pir va davlat nuroniy otaxonimiz Xudoyqul bobomiz Xo'ja Niyozovni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Kelajakda pir va davlat bo'lib ko'p-ko'p farzand tug'naviri amirlarga bosh bo'lib yurishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Kechamizda Xudoyqul bobomiz davramizni chiroyli qilib boshladilar. Bugungi to'yimizni bugungi visol oqshomini boshlaymiz endi. Qalblari pok tuyg'uga to'lgan mehribonlar assalomu. Kimnidir suyib quchgan baxtiyorlar assalomu. Ko'z yoshga ixtiyor bermay boshqa ishqini toj etdik. Sururli damlarga yetdik. Baxtiyorlar assalomu. Bugun ne bir yaxshi niyatlar bilan Fayziyo tayyomizga kirib kelgan muhtaram do'stlari, aziz mehmonlari barcha-barchangizga assalomu alaykum. Bugun davramizni boshidan to so'ngiqlari beg'ibor lafzlarga boy ayyom bo'ladi. Qadimiy, hamishadan qiron bo'lgan ko'hna eli, ko'hna diyori, go'zal Aloq tumanida o'zini uzoq yillik haloli, zarvoli mehnati bilan el-yurt orasida obro'-e'tiborga sazovor bo'lgan ikkala katta sulola, ya'niki Beshimovlar hamda Began chuqlar sulolasida bu oqshom katta to'y, katta shodiyona. Bu kechamizda asosiy sababchilarining biri bo'lgan kuyov bola Maqsudbek inimiz ozodaxonlarini baxt visol oqshomlarida bugun oqshomning latif lafzlarida siz kabi samimiy insonlar bilan ko'zimiz ko'zimiz arshibi diydor ko'rishmaklikda niyat qilgan ekanmiz. Avvalambor mana shu niyatlarimiz azizlar ijobat bo'lsin. Har bir insonning o'ylagan, kuylagan yaxshi niyatlari albatta to'yxona bo'lsin. Men bugun kelinglarimizga qarab turib shoirning shunday bir she'riy satrlari yodimga tushdi. Maqsudbek ozodaxonim biri bor deydi baxtini gulda kiradi, biri bor baxtini ko'kda yulduzda, biri bor baxtini pulda kiradi, biri bor baxtini kiradi qizda, biri bor baxtini qirg'a kiradi, biri bor baxtini izlaydi tog'dan, boshqasi ko'p uzoq yerda kiradi, voz kechib qoshida yashnagan bog'dan. U bir baxtini kitobda bilib, uzun kun kitobdan ko'tarmaydi bosh, u bir qalbini qunday tilib sevgan ishqida bo'yar ko'zi qosh. Baxt o'zi qizi, na bir rangi bor, na nido bergani tili ovozi, har kishi tuni kun izlaydi bedori, tuni kun battarroq ochilar ko'zi. Baxt o'zi goh qattiq goh muloyimi, goh yonda turar goh olisda, har kimning baxtini bersin xudoyimi, bahorda bo'lmasa umr ko'zida. Maqsudbek ozodaxon, sizlar shunday bir baxtasini quringki bu baxtasining darvozasi muhabbatdan, devalari sevgidan, usullari ishonchdan, oynaklar rashkdan, o'tirgan taxtlaringiz esa faqatgina baxtdan bo'lsin. Baxt visol oqshominglar yana bir bor muborak bo'lsin. Bir ajib ohang bor kuyda, ertaning tashvishi uyda, mehmonin qutlaydi mezboni, to'y bo'lsa o'zbekning uyida. Mehnatdan rizqini kiradi, farzand deb qaddini kiradi, topganin bir kunda elga beradi, to'y bo'lsa o'zbekning uyida. Bugun o'zimga belgilangan qisqagina soniyalar fursatdan foydalangan holda ustozimiz Baxtiyor akamizga, Nasiba opamizga, Beshimovlar xonadoniga
Hazırda hande kelim mübarek olsun. Nadirjon akamizga, Oyimxon yangamizga, degan shahrdoniga, Maqsudbeki alpomishdek kuyum mübarek olsun. Davron xalqimizga to'ylar mübarek olsun. Boya aytganimizda kelishganimizda bugun davramizni boshidan to so'yinga qadar beg'ibor lahzalarga boy ayyomladi. Bugun esa bizni ko'nglimizni xushnud qilish maqsadida Olot xalqining ajoyib jonkuyar ijodkor farzandi, yosh iste'dod egasi, mana shunday sonsiz san'atkor ustozlarni ruhi ustoz deb bilib ketidan borayotgan Dilshodbek Umrzoqovni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Chiroyli qo'shiqlar ketma-ketligini Dilshodbek Umrzoqovdan kutib qolamiz. Hamda kechamizni chiroyli qilib tasvirlayotgan viloyatimizda eng ko'zga ko'ringan operatori Arturbek studiyasi. Kelin qaramasi kirib kelishlarga shohona yuklarda beminnat ta'min etgani Rustam Doston Zaynur jamoasi. Kamina ixtiyor janob Rasmonov xizmatida bo'ladi. Taklif istaklar sovg'a so'rovlar va albatta sizlar bebilar murojaat qilishingiz mumkin. Sizlarga yoqimlilar ham xush kayfiyat bilan qolamiz. Dilshodbek Umrzoqovdan chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz. Dilshodbek olamni ko'rkezdik, yerdek yugurdik. Yoxida yig'ladik, yoxida kuldik. Bevafo dunyoni aytadik, bildik. Vaqti vafolardan bo'lsin, bo'lsin qo'shiqlar. Selekarimizga esa bir juft qo'shiqdan keyin o'tirishga ruxsat beramiz. Baxtli bo'linglar.